O'zbekistonda yangilik do'stlar. Endi chani limit, pimit, katol, patol deydiganlar dam berasa do'stlar. Garantiyasi borki 1 yil. 1 yil garantiyasi. Buni ichiga hamma narsasi kiradi. Agar bizda muammo bo'ladigan bo'lsa, tekinga borib hal qilib beramiz hamma muammosini. Bor nimasi? Hamma narsa zapchaslar biz oldindan olib kelib qo'yganmiz. Oldindan olib kelib qo'yganimiz uchun o'shanga hamma narsasi muammo bo'lmaydi. Bizga olib kelib berib o'rnatib berish. Odam hozir yoqib yuborasizlarmi? Ha, u aka ichkariga kirib bir razvedka qilib chiqarlar shu aylanib. Anaman suv darajasiga chiqadigan bo'lsa, bizani rasxoti juda kam boshqa katollardan. O'zbekistonda yangilik do'stlar. Endi chani limit, pimit, katol, patol deydiganlar dam berasa do'stlar. O'zbekistonda nimasi yangilik deydigan bo'lsalar, bitta zagruzka qilib qo'yib 24 soatda bir marta zagruzka qiladigan katol. Bu bir. Ikkinchisi ekologiyani 100% toza tutundichi yoqib yo'q qoradigan bu ikki. Uchinchisi do'stlar, mana buni ichigachi balonni tiqasizmi, odamni tiqasizmi, temirni tiqasizmi, yonadigan nima bo'lsa shuni tiqib yuborasiz, yonib yo'q ketadi, 5% kul qoladi, 95% yo'q qoladi. Eng qizi bor, в общем tutamaylik. Balonni tutsangiz qop-qora tutun chiqadi-yu, o'sha tutunni ham yo'q qolar ekan. Do'stlar, ko'chada nima yonadigan bo'lsa shuni olib kelib, shuni tiqib, короче, yoqaverasiz. Do'stlar, yangilik bo'lgan Koreyski katollar O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti, Toshkentda. Qiziq tomonim 100%, 100%. Mana bolt gaykasi ham Koreyadan keladi, do'stlar. Svarkasi ham Koreyadan keladi, do'stlar, elektrodi. Biz o'zbeklar Koreyaga borib ishlashardi, endi Koreyalik akalar kelib O'zbekistonda ishlashadi, do'stlar. Koreyalik akamiz kelib, mana shu yerda mana shu O'zbekistonda ekobloklar katollarni ishlab chiqaryapti. Hamma materiallari, turbalari Koreyadan ishlab chiqqan. Hozir ishlab chiqarish jarayonini ham ko'rsataman. Mana egalari Koreys ekan. To'g'risi ana hasiyo. Ana hasiyo. Akamiz omali o'zbekcha bilmas ekan. Yordamchilari Asqar aka bilar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Akamiz Koreyadan kelganlar. Koreyadan kelganlar. Polni mana shu yerda o'zlari ishlab chiqarib boshqaradi. Polni ishlab chiqarib shu tepasida turib yig'diradilar hammasini. Yo'q. Aka men odamni tiqsa ham balonni tiqsa ham nimani tiqsa sasimaydi yo'q qilib yuboradi. Shu gapni omili siz o'zingiz gapingizni aytib rostmi? Ha, rost. Bu hamma narsa yoqsa yonib ketadi. 5% qoladi, unisidan muammo yo'q. Hamma narsa yonadi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Bu katollarimizning rasxoti juda kam. Boshqa katollardan 1 gektarning katollardan oladigan bo'lsak, ancha past. Soatiga 110 kilodan rasxot ketadi. 110 kilo. 110 kilo. Javob. Ha. Lubo. Undan oshig'i ham bo'ladi. Masalan, kun sovuq bo'lib ketsa, juda anaman sovuq darajasiga chiqadigan bo'lsa, sutkasiga 2,5 tonnagacha chiqadi. Akamiz endi o'zbekcha bilmas ekanlar. Ha, o'zbekcha bilmaydi. Endi menga baribir ancha o'rgatib, mana qilib qo'yganlar. Do'stlar, bitta aka Koreyadan keladi, hamma yo'q dedingiz. Men o'zim ko'rdim, do'stlar, turbalar qalinlik truba, listlar 6 lik qalin listdan kelar ekan. Bitta ko'rsatib beraylik, keyin katolni bitta yoqib ko'rsatib beramizmi? Tutamasligini bitta ko'rsatib beray, chunki men tutamayapdim. Bo'ldi, aka. Rahmat, aka. Mana nima deymiz endi o'zbekchasi kar. Xo'p. Bu batta yig'ilish sex ekan, batta aka. Ha, bu yerda yig'iladi. Polni 100% yig'iladi. Aytganingizdek, anaqa elektronik svarka ishlatadi desa, svarka apparatlari ham polni nima ekan? Ikkinchi oki yana bitta narsa aytib o'tib ketish kerak. Naryoda testda shinekimiz, u kichkina edi. Testga bo'lib qo'yganmiz. O'z shineklar 1 gektarlik uchun 2 tonnalik qilib yasab beramiz. Aka, 2 tonnalik bo'lsa, bu degani 2 kunda bir zagruzka qiladimi? Bir masalan hozir qilagan bo'lsa, ertaga mash payt zagruzka qiladi. Ha, bir sutka, mana shu 2 tonnalik shinek. Bir sutka, mana mana shu 2 tonnalik. Agar bundan ko'p kattasini xohlaganlarga kattasini ham qilib beramiz. 3 tonna, 4 tonnalik. Uzunroq ham qilsa bo'ladimi? Uzunroq qilib beramiz, eniga ham, uzunasiga ham qilib beramiz. Muammo yo'q. Misol uchun buni yer ichiga tiqib, ya'ni yer ichiga qilamiz, oson qilib, masalan, klientlar keladigan bo'lsa, bizga komfortni oson qilib berlaring deydigan bo'lsa, aravada kelib adaravoraveradi ichiga bo'l. Ha, aravada kelib. Ha, yer tagiga qo'yib beramiz. Mana shu mana katollar ekan, ha? Do'stlar, list 6 lik. Ichlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Polni yig'ilish jarayoni bu. Mana polni 6. Ichlari ham polni 6 mana bu bilan ham 6. Yonlarida mana ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yoqda svarkalangan. Bizda muammo yo'q. Masalan, tok o'chib qolmasgina, masalan, yarim soat, 1 soat muammo bo'ladigan bo'lsa, rebrolari ushlatib qo'yilgan hammasini. Masalan, qonni chiqib ketmaydi. Suv to'plansa ham qonni chiqib ketmaydi. Xo'p, endi ikkinchi sexga boramiz, do'stlar. Ikkinchi sexni ko'ramiz. Xo'p, endi bad zborka qilayotgani mana shu turbalar deyapsiz-da mana. Ha. Bu ham chista Koreyadan kelgan turbalarmi? Koreyadan kelgan, kecha tushirib oldik. 5 shovli.
Ajani iki yotdi-yu. Yukdi? Chilti? Chilti deb turadi. 7 mm ekan. 7 mm ekanmi? Do'stlar, endi to'g'ri tushunasizlar, hamma narsani karis qilyapti. Akamiz pirovochni foydali. 7 mm li trubalar, 5 shovni. 5 shovni 7 mm. Mana listlar kelayotgan. Listlar, buni ham kechmada tamojidan chiqarib yubordik. Bu ham Koreyadan kelyapti. Hammasi 6 ning. Mashalloh. Do'stlar, mana zborka sexi katyollarni faqat mehnat o'zbekniki, do'stlar. Mehnat o'zbekniki, o'shini ham ustida bari karis turibdi. Hozir bu yerda 2-3 ta karis ko'rdim. Akamizdan xotin bola chaqasi bilan kelyapti. Bu bolasi bor ekanmi akamizni? Ya, bor, 2 ta o'g'li bor buni. 2 ta o'g'li bormi? Ha. 2019-yildan beri shu yerda. Necha yildan beri? 2019-yildan beri endi borib kelib yurib, endi shu yerda sex ochib ishlab chiqarishni boshlaganlar. Xo'p. Bu mana shu o'sha katyollari. Aka, necha xil katyol qilasizlar obshiy hozirgi paytda? Bizada mana ko'rsanglar bo'ladi, men bilan hammasi tayyor, 1 gektarni уже sotuvga chiqib kelyapti. И 64 tili, 74 tili, 54 tili, 40 tili. Endi kichkinalarini ham endi rejalashtiryapmiz, kichkinalarini ham ishlab chiqarishga. Mana men bilanni ko'rsatib bo'ladi, 40 tililari. 40 til. Do'stlar, mana ko'ringlar. Buni elektrod deyishdi. Va bu elektrodi bu ham Koreyadan kelarkan. Mana made in Korea yozilgan. Toza Koreyish kerak yoki? Hammasi Koreyadan keladi, faqat shu yerda ish kuchi. Buni sotishmasmikin bitta nabodo? Yo'q, berishmaydi. O'zbekchilikcha sotsa yaxshi Koreyishga zo'r o'rnatdi aka. Shunaqa. Endi o'zimizga ham kerak. Yuk olib chiqish, boshqa narsa muammolar cho'zilib ketadi. Ha, endi bitta yoqib ko'rsatamiz aka. Yoqib ko'rsatib, keyin video oxiriga mana bu narsani obzorini qilib beraman deb do'stlar. Batta nima bor ekan? Buni videoda oxiriga qo'yib qo'yamiz obzorni. Bo'ldi. Mana oka ko'rsangiz bo'ladi, bu bizani skillar ish qurollarigacha ham olib kelgan. Mana svarishning maskalarigacha mana Koreyski. Hamma narsasi Koreyadan. Aka, pulni ko'chib ketdi. Ko'chib, zavodni ko'chirib olib kelishgan. Shetda endi bu yog'i shetda bo'ladi. Hech klientlar qo'rqishmasa bo'ladi. Mashni ishlab chiqarganimiz uchun biz texnik muammolarni shetda hal qilib beramiz. Mana bu kontrolni boksi, ichki ko'rinishi, mana shu yerda elektronik ishlari shu yerda yig'iladi. Hamma narsasini ko'rsatib bo'ladi, mana bu ham Koreyski, Koreyadan kelgan. Samarezigacha ham Koreyadan kelgan. Samarezigacha Koreyadan kelgan, mashalloh. Koreyski samarez ishadi u. O'zbekidan qimmat bo'ladi. Endi qarang, akkuratni qilib qo'ygan hamma yo'di. I hamma yo'di qo'lini oldiga qo'yib qo'yibdi. Oson, shuni olib olib yurib ketdi. Ish unumligini bari zo'rda do'stlar. Ustaxonani qaranglar, instrumentlar turishini bu tomonda. Mo'l qaranglar, mashalloh. Mana voy, mashin videoda bor, mashi joyini ana o'zbek ustalariga tashab qo'yinglar. Ustaxonaga kirib turib bitta aka, nima qilyapsan desa, kulich oxtarib yuribman deydi. Bitta kulichni uxonadan bu xonaga, uxonadan bu xonaga o'tiradi. Mana. Bular 10 dan boshlab hammasini teshib berishdi, mashalloh. Mashin mana Koreyski ishlash bo'ladi. Sistema. Sistema. Hammada Koreyski sistema. Aka, mana buni garantiyasichi, endi Koreyski bari o'z Koreyski hisobi hamma narsa zo'r oladi deyshadi-ku. Garantiyasichi aka? Garantiyasi 1 yil. Bularga hammasiga 1 yil deb belgilaganmiz. Qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, biz tomonidan IKG, masalan, 1 yildan o'tgandan keyin ham qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, pullik xizmatlarimiz bor. 1 yil ichida tekin. Xo'p, 3 xil katyol hozir bor ishlab chiqariladi, deyapsiz-a? Ha. Bu misol uchun bu kilovatni necha kilovatdan necha kilovatgacha bo'ladi? Mana men buni ko'rsak bo'ladi, bu 40 sotilik katyolimiz. 40 sotilik, 50 sotilikni ham tortadi bemalol. 400 ming kilokaloriya. Kilokaloriyada o'lchangan 400 ming kilokaloriya. Rasxod qancha aka? Buni rasxodi 60 kilo soatiga, 50-60 kilo soatiga. Hamma narsa baklashgan ham ketaveradi. Ha, yoqib yuboraveradi. Bizda filtr bor. Xo'p, to'k rasxodichi aka buni? Rasxodi 10 kilovat. 1 soatiga. Ha, soatiga 3 fazali. 3 fazali 10 kilovat. Bu 600 talik katolimiz, model nomi KNV 600. 600 ming kilokaloriya. Bu 60 sotik, 70 sotiklikdan tortadi bemalol. 60 sotik, 70. Mashalloh. Buni soat rasxodi? Buni soat rasxodi 70-80 kilo. Aka, mana ko'mirda qanaqa ko'mir yoqish kerak aka?
2.5 kilo kaloriyadan angren ko'mir bo'ladimi? Bo'laveradi, yoqsa bo'laveradi. Prosta rasxoti sal ko'proq bo'ladi. Angrenniki rasxoti ko'proq. Angrenniki rasxoti ko'proq bo'ladi. Qozog'i kichik. Qozog' chibir ko'lli ko'miri shu aytganimizdek, buni soatiga 110 kilo rasxot qiladi. 2.5 kilo kaloriyadan. Endi asosan bu ko'mir kattulik soatiga hisoblash kerak emas, kunlik hisoblash kerak. Bizda qishda masalan bir haftada bir haftani o'zida anama suvi bo'lishi mumkin. Qolganlari suv bo'lib ketyapti hozir mana havo ko'ryapsiz. Rasxotlari unaqacha ko'p emas. Boshqa kattulikda. Buni sababi bizani shinekimizda, o'zi kerakli miqdorni oladi, ichiga tashlab beradi. Tashqarida o'sha alohida kabinasi ichida ko'mir saqlanib turaveradi. Yonayotganda boshida shunaqa tutaydimi? Ha, yonayotganda hali mana filtrimizni yoqishmagan, endi yoqishadi. Hali filtr yoqilmagan holida, endi boshlangan holi bu. Bu orqadagi filtr-a bu, mana aytaman. Orqasidagi filtri. Xo'p, bu filtr faqat shu katolga tushadimi yoki alohida boshqa katollarga ham tushaveradimi? Bu filtrimizni hamma katolga to'g'irlab yasab bersak bo'ladi. Muammosi yo'q. Agar manba K tutun chiqadigan joyi 500 talik bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'rnatsa bo'ladi. O'rnatsa bo'ladi. Bo'laveradi. Kichikroqlarichi buni. Buni kichkinalarini ham yasab beramiz, muammosi yo'q. Bu kichkina filtrlarimiz ham bor. 60 sotik, 40 sotik hali aytib o'tganimdek, hammasining filtri bor. Ishlasa tutun yo'qoladi. Ha, endi bu hozir filtrni yo'q, sirkulyatsion nasosdan yoqib yuborishadi, filtr ishlab ketadi. Do'stlar, bu filtr, filtrda alohida necha pul sotyapsizlar? Filtrni 3.5 dollarga beramiz. Mana shu kattasiga. Ha, kattasiga. Kinalarni ham qilsa bo'ladi. Kinalarni qilib beramiz, muammosi yo'q. Zakaz bo'lsa qilib beramiz. Filtr qanaqangi filtr bo'ladigan bo'lsa, masalan, zavodlarga filtr bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan narxlar asosida qilib beramiz. Bu to'lib qolmaydimi filtr? Nima deysiz? To'lib qolmaydimi uningcha? Yo'q, bir oyda bir marta filtrni suvni almashtirib tursa bo'ldi. Suvni almashtirib tursa bo'ldi. Xo'p, katollarimiz necha pulda, necha pulgacha? Katollarimizda shu o'zi katollarimiz o'zi 40 sotikligi 14 mingdan boshlanadi, to 20 minggacha. Endi qanaqa sotayotgan odam o'ziga komfort xohlaydigan bo'lsa, shineki bilan bo'lsin, boshqa narsasi bilan bo'lsin, yo'q, men uyda o'tirib telefonda Wi-Fi da bosib qo'yib yotaman deydigan bo'lsa, u narx ko'tarilib ketaveradi. O'ziga qancha komfort xohlaydi, narxini ko'taradi. Moslab beraverasiz. Moslab beraveramiz, muammo yo'q. Endi ozoqa bu ozgina ko'mir olish kerak edi. Bu 1 gektar deyapsiz-a buni? Ha, 1 gektarning 1 million kilokaloriyasi. Teplitsaga. Uy xo'jaliklariga, ishlab chiqarish biznes nimalariga ham ishlatsa bo'laveradi. Maktab, bog'cha, biznes center, hatto istiqosh atapli narsa bo'ladigan bo'lsa qo'ysa bo'ladi. Xo'p, necha kilovat buni quvvati? 1 million kilokaloriya. 1 million kilokaloriya. Kilovatda 1200 kilovat, taxminan 1200 kilovat chiqadi. 1200 kilovat bo'lsa necha kvadrat metr? Endi buni atab degan bo'lsa. Qara endi, bu o'zi 1200 kilovat deb kitobida qo'yilgan, sertifikatlari hamma narsa 1200 kilovat yozilgan, lekin bizani karas injenerimiz hamma narsani oldiga olib 1400 kilovat, o'zi 1400 kilovat mo'ljallangan bu katolga 1200 kilovat deb aytiladi. Endi har xil suvlar bor. Ammo asosan ko'mir katol qo'yadiganlar yaxshi tushunishadi. Uni oldini olib, ozgina minus plyuslari bilan hisoblab qo'yiladi. Agar klientlar bundan katta, masalan, 5 gektar, 6 gektarning katollar xohlaydigan bo'lsa, ularni ham qilib beramiz, muammosi yo'q. Ha, karas injenerlarimiz o'zligi shetdi, 24 soat qilib beraveramiz, muammosi yo'q. Aka, bu karasni ixtirosimi yoki boshqa bir davlat ko'p yaqinlanganimi? Yo'q, bu Koreyadan kelgan, texnologiya, to'liq Koreyadan kelgan. Bular 20 yil oldin ko'mir katol ishlashgan ekan Koreya davlatida. O'shandan beri chiqarib kelib, keyin gazli katolga o'tishgan. Gazli katoldan yana ko'mir katol O'zbekistonga kelib ishlab chiqaramiz deb, O'zbekistonga shu texnikani undan ham kuchli qilib turib ishlab chiqarishgan. Sekin-sekin tutun yo'qolyapti. Ha, tutun og'zi chiqmay ham ketadi, ko'rinmay ketadi.
Çünkü olovni ko'radigan bo'lsangiz, olov yaxshi olish boshlaydi. Normalni yozyapti. Ya hozir bu 20 minutdan keyin yoniga bir 10 metr yaqinlashsa u qizdirib yuboradigan darajaga boradi. Xo'p, bu tashqarisi ham utiplit qilinganmi buni yo nimami? Utiplit qilingan, mana ko'rsangiz bo'ladi. Qo'rqitmaydi. Zashtalari bor, koreyski utiplit qilingan, u zashtalari ham hamma narsasi Koreyadan kelgan. Masalan, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, hamma joyga eksport yo'lga qo'yganmiz. Qanaqangi bir savolligi bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqa chiqsa bo'ladi. Do'stlar, mana kompyuter joyi. Nechta odam boshqaradi bu kotelni yoqish uchun? Bir kishi yetadi. Bir kishi boshda o'zi yoqib keldi, shu bilan bo'ldi. Yoqadi. Mana masalan, mana bunday ko'rsak bo'ladi. Biz sunovga qo'yib ketganimizdan keyin vaqtini qo'yib ketamiz, ko'mir tushish vaqtini qo'yib ketamiz. Qo'yganmiz, agar anomal suvi bo'ladigan bo'lsa, pilis suvi tushib ko'payib ketaveradi. Ko'mir tushishi. Issiqxonani ichida gradus olib boradi. Mana mana 5 tonnalik suv bochkaga sirkulyatsiyaviy nasos orqali ulab qo'yganmiz. Yonish kamerasini harorati, mana uje ko'rsanglar bo'ladi, 422 000 gradusga, 1000 gradusgacha chiqarganmiz buni. Ichki yonishini. Hozir sirkulyatsiyaviy suv İçindeki su ve 41 grad. Aynen ekleyen su var. Bana baktı Danilere var, Dacilere var. Baktı Dacilere var. İstihonanın içindeki üstünöfke kılıp ornat koyuladı. Korsesi evet. Buladı. Şu Dacile orkali kurtursa buladı. Ha, İstihonanın içindeki temperatürlerini bir kıl kılıp şöp verir. Ha, uçlan verir. Bo'ladi, unaqa yoqish uchun ham unaqa katta kuch kerak emas. Shu ko'mir shunday ulanadi, yoqiladi, bo'ldi, uje filtr o'zi ishlab ketaveradi. Shuni ikkita o'zi tortib ketaveradi. Do'stlar, mana bunkeri ko'mirni uzunroq ham qilib berasizlar, haligini aytganim. Ha, u yeri tagiga qirg'iz beramiz, shuni aytganimdek, aravada kelib to'kib ketaveradi. Bana karı sakamızı o da nasır öke kılıyordu. Şimdi o su sal kemeyi koyarak, işte suyunu ürününe çıkarış şu an, işte suyunu toplaşıyordu. Ha, içine su bu işe. Ha, o da ürününe çıkan demek ki o tutun kurumu yıkanadı mı? Filtre işler gitti. Şimdi mahçıma, bitti nasır öke kılıyordu, yine karı sakamızı her sefer çakırıyordu. Ya, burayı da bir metre almıştırsa böyle de, biz ürünlerin hemen arasını örgüye gittiğimiz, işte sıkhane var mı, yok, hani kadar bir teşkilatta mı? O'rgat ketganmiz ekan, muammo bo'lmaydi. Videolarini hammasini tashlab beramiz. Qanaqa, nima qilinadi? Mana bu meva qurmeri, meva sabzavotlar quritadigan apparatlarimiz. Soatiga 8 kilovatdan tok rasxod qiladi. Mana ko'rsanglar bo'ladi, biz test qilib baqlajon quritib ko'rganmiz. Turiblar mana, turib. Uzum, uzumzani, uzummi? Agar mana turibni suvga solib, yana qo'yiladigan bo'lsa, o'z holiga qaytadi. Bunga kerak bo'ladigan narsalar faqat yuviladi, to'raladi, qo'yiladi. Masalan, buni Yevropaga eksport qiladiganlar uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, buni qottalarini ishlab chiqarib beramiz. Unisidan muammo yo'q. Bu ham 100% koreyski. Bu ham 100% koreyski. Mana bu reshotkalari nerjevikadan qilib beramiz. Plastmassa bo'lmaydi. Bu yozuvlar o'zbekcha qilsa bo'ladi? Ha, bo'ladi. Buni o'zimiz tushuntirib beramiz. Agar masalan, xonadonga oladigan bo'lsa, xonadonni bir yo chetini ishlab turib, bir yo chetini masalan mahsulot ko'p bo'lganda ishlatsa bo'ladi. Ekan ham ishni qilib ishlatsa bo'ladi. Hammasiniki alohida. Necha kilovat oladingiz buni? 8 kilovat. Uyda tokda ishlaydimi bu? Tokda ishlaydi. Bemalol yonida kotelmi uni yo? Yo'q, yo'q, bu kotel alohida bu. Bu alohida kotel. Alohida bu. Zakazga qilib berganmiz. 8 kilovatli tokda ishlaydi bu. 8 kilovatli tokda ishlaydi. 3 fazami yoki 220? 220 li. Ha, uy sharoitida 220 da uyda qilsa bo'lar ekan-da buni. Ha, shunaqa. Balolli bemalol hamma yoqqa sudrab yurib joylarini to'g'rilab. Taxminiy narxi necha pul endi bo'ladi? Taxminiy 2,5 ming dollar qilib beramiz buni.
Bir kunda necha tonali, necha kilo meva qurib beriladi? Endi meva qarab. Svejiy mevani qo'yganda 260 kilo meva qo'ysa bo'ladi. Endi bu Koreya texnologiyasi bo'lganchi, bu Koreyada hammasi o'zi standart qilib ishlashgan. Endi biz O'zbekistonda o'zimiz qilib ko'rdik, 300 kilogacha solib tiqdik. Endi bu ham mahsulotga bog'liq, mahsulotga bog'liq. Mana kichkina kattaligiga ham bog'liq. Bir xillari 5 soatda quriydi, bir xillari 24 soatda quriydi. Har xil mahsulotga qarab quriydi. Mahsulotga qarab, to'g'ri. Zo'r. Kimgadir shu kerak bo'lsa, ekran nomerga aloqaga qo'rasiz, do'stlar. Yoki katollarimiz kerak bo'lsa, do'stlar, ekran nomerlar qoldirdik. Faqat shimoz kechasi bezovta qilmanglar, kunduzi kelasizlar. Bu Karis akamizni bir cho'qim o'zimiz oshiyapmi yo bular o'zlari oshiyapmi? Qazi bilan boylar urushyapti bular. Qazi qazi qazini oshda bitta yeb, tatib ko'rib, lobi bitta katta otalasini qo'yib berishadi.